Assalomu alaykum, muhtaram mehmonlar. Teatr san'atining jon kuyar va zahmatkash ijodkorlari. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yiligi munosabati bilan onlayn tarzda o'tkazilayotgan Seni kuylaymiz zamondosh 6-chi Respublika ko'rik festivalining ochilish marosimida siz azizlar bilan garchi masofadan ko'rib turgan bo'lsak-da, g'oyatda mamnunmiz. Ushbu ko'rik festivali yurtboshimizning teatr san'atiga bo'lgan e'tiborlari, sohani rivojlantirish yo'lida imzolagan farmon va qarorlarining samarasi o'laroq o'tkazib kelinyapti. Fikrimizga xalqaro teatr festivali o'tkazish bo'yicha qabul qilingan qaror yorqin dalil bo'la oladi. Azizlar, endi O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Ahmadovich Nazarbekovning teatr ixlosmandlariga va ishtirokchilarga tabrik tarzida yo'llagan video murojaatlariga e'tibor qaratamiz. Qadrli teatr jamoalari, Seni kuylaymiz zamondosh ko'rik festivali bo'lib o'tadi. Ya'ni bu safar oldingilaridan farqli o'laroq onlayn tarzda bo'lib o'tadi. Ushbu ko'rik tanlovini avvalgi yillarda ishtirok etgan barcha teatr jamoalari aminmanki, ushbu ko'rik tanlov natijasida juda katta yutuqlarni qo'lga kiritishdi va bu kelgusidagi ularni ijodiy faoliyatida ham o'zining ijobiy samarasini beradi. Bu yilgi Seni kuylaymiz zamondosh ko'rik festivaliga qatnashayotgan barcha teatr jamoalarimizga chin dildan omadlar tilab qolaman. Bu yilgi ko'rik festivalining ochilish munosabati bilan hozirgi tabrik so'zini O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi Teatr va sirk san'atini rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Muqaddas Vahobovna Ahmadjonova bildiramiz. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz do'stlar, muhtaram teatr san'ati fidoilari, muxlislar. Mana bugun ajoyib bir anjuman, yana bir chiroyli bir teatr san'ati bayramiga yig'ilganmiz. Oxirgi yillarda teatr san'ati, umuman adabiyotimiz, san'atimiz, madaniyatimiz rivojiga juda katta e'tibor qaratilyapti. Bu bejizga emas, sababi teatr san'ati doimo ma'rifat maskani, insonlarni qalbiga yorug'lik olib kiruvchi san'at turi hisoblangan. Shu nuqtai nazardan qaraganda bugungi kunda bo'layotgan turli tadbirlar, xalqaro, respublika miqyosidagi festivallar, aytaylik, shu bilan birgalikda juda katta-katta anjumanlar bugungi kunda o'tkazish an'anasiga kirib bormoqda. Bugun mana biz bugun boshlaganimiz, ya'ni Respublika teatrlarining Seni kuylaymiz zamondosh ko'rik festivali ham bir qator maqsadlarni aytaylik, o'z oldiga qo'ygan. Shu bilan birgalikda birinchi navbatda mana shu festivalni yosh ijodkorlarni ijod mahsullarini namoyish etish, ularni ommalashtirish, shu bilan birgalikda ustoz san'atkorlarimizni an'analarini keng yoyish, yoshlarimizga aytaylik, mana shu saboq berish, o'zlarini yetuk asarlari bilan aytaylik ishtirok etishlariga bugun mana shu festival keng imkoniyat yaratib beradi. Bugungi kunda bir necha festivallarimiz mavjud, ya'ni o'sha an'anaviy tusga kirgan respublika qo'g'irchoq teatrlarining ko'rik festivallari yoki aytaylik debyut yosh rejissyorlarning ilk asarlarini aytaylik ommaga namoyish etuvchi festival yoki mana bugun o'tkazilishi, ya'ni o'zini ilk qadamlarini boshlagan Seni kuylaymiz zamondosh ko'rik festivali. Hammasini o'zini oldiga qo'ygan vazifalari bor. Shu nuqtai nazardan mana shu rang-barang festivallarimiz bugungi kunda tomoshabinlarni teatr san'atiga bo'lgan mehrini oshirishga xizmat qilmoqda. Ularni qalbida chiroyli bir go'zal bir tuyg'ularni shakllantirishga xizmat qilmoqda. Seni kuylaymiz zamondosh ko'rik festivali birinchi marta 2011 yilda o'tkazilgan bo'lib, mana shu Madaniyat vazirligining tashabbusi bilan bu yil 6-chi marotaba, demak, o'z ishini davom ettirmoqda. Festivalda 10 ga yaqin zamonaviy mavzulardagi o'sha zamondoshlarimiz, zamon qahramonlari qiyofalarini aks ettiruvchi spektakllar o'rin olgan. Ularni har biri o'ziga xos mavzularda, o'ziga xos g'oyalarni o'zida mujassam etgan. Shu nuqtai nazardan biz mana shu festivalni aytaylik, bo'layotgan mana shu jarayonlarni butun tomoshabinlarimiz kuzatib borishlarini, o'zlarining fikrlari bilan ishtirok etishlarini biz juda ham xohlagandik. Gap shundaki, bu navbatdagi festival
Бүгінгі күнде ошо республикамыздагы карантин мөнәсәбәте белән базы бер чеклеулар итәлек сабаплы ошо халкыбызны нима ди саулыгын асраш нуктай назардан онлайн тарзда үткәрелмәктә. Ләкин уйлыйманки, онлайн тарзда үткәрелгән фестивальны тамашабиннәре итәлек шу җанлы үткәрелгәндән һәм күпрәк булады. Сизләр менә шу итәлек тадбирларны, спектакльләрне, мөхәкәмәләрне күзәтеп барасыз, үзеңиз фикрингиз белән иштирак итәсез дигән өметтәмен. Иҗатчыларыбызгә омат, үзләренә итәлек менә шу спектакльләр белән халкыбыз калбыда җай алышларын шу белән бергәлектә мөтәхәссислар, алымларыбызны итәлек исәк итрафларыгә сазовар булышларын теләп калыман. Барчага яна бер бар саулык саламатлык теләгән халда barchangizga omad yor bo'lsin deb qolaman. Masofadan turib o'tkazilayotgan Seni kuylaymiz zamondosh 6-chi ko'rik festivalida respublikamizdagi teatrlar o'z repertuarlaridagi ilg'or fikrli zamondoshlarimiz obrazlari aks etgan zamonaviy mavzulardagi spektakllar bilan ishtirok etmoqdalar. Demak, O'zbek milliy akademik drama teatri o'zgalar dardi spektakli bilan Andijon viloyati musiqali drama teatri O'jarlar spektakli bilan. Surxondaryo viloyati musiqali drama teatri Muhabbatim qismatim spektakli bilan. Kattaqo'rg'on shahar drama teatri Qaltis qadam spektakli bilan. Qoraqalpoq davlat yosh tomoshabinlar teatri Olmoqning bermog'i bor spektakli bilan. Qo'qon shahar musiqali drama teatri Fidoiy spektakli bilan. Farg'ona viloyati musiqali drama teatri Lola spektakli bilan. Samarqand viloyati musiqali drama teatri Tazarruh spektakli bilan va O'zbekiston davlat satira teatri jamoat fikri spektakllar bilan ishtirok etishadi. Zamonamiz qahramonlari obrazini yaratish yo'lida formay tolmay fidoilik bilan xizmat qilayotgan jonkuyar teatrlarimizning ijodkorlarini baholab boruvchi hakamlar hay'ati a'zolari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Demak, Jo'ra Mahmudov, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti professori, O'zbekiston Respublikasi San'at arbobi, hay'at raisi. Muhabbat To'laxo'jayeva, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti professori, san'atshunoslik fanlari doktori, Do'stlik ordeni, Madaniyat fidokori ko'krak nishoni sohibi, hay'at a'zosi. Hamida Mahmudova, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti professori, hay'at a'zosi. Gulchehra Fayziyeva, O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasi san'at bo'lim boshlig'i, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, san'atshunos, hay'at a'zosi. Shuhrat Abdumalikov, Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn instituti professori, O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi, hay'at a'zosi. Shoira Nusratova, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti katta o'qituvchisi, hay'at a'zosi. Tursunoy Fayzullayeva, Teatr va sirk san'atini rivojlantirish boshqarmasining bosh mutaxassisi, mas'ul kotib. Shuningdek, spektakllar muhokamalarida o'zining xolis fikr bilan ishtirok etadigan ekspertlar guruhini ham sizlarga tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi San'atshunoslik ilmiy tadqiqot instituti direktor o'rinbosari, san'atshunoslik fanlari doktori, professor Rahmatullayeva Dilfuza. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti professori Rizayev Omonulla. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti dotsenti Abduvohidov Faxriddin. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti professori Umarov Mamur. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti dotsenti Isakova Matluba. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti katta o'qituvchisi Hamidova Shahlo. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti katta o'qituvchisi kafedra mudiri Muhammadiyev Sherzod. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti dotsenti Usnatov Rashid. O'zbekiston Respublikasi teatr arboblari uyushmasi raisi o'rinbosari Eratov Usmon. O'zbekiston Respublikasi teatr arboblari uyushmasi xodimi teatrshunos Do'st Muhammedov Tohir. Shuningdek, teatrlarning adabiy emakdoshlari va aktyorlari ham muhokamalarda faol ishtirok etishlari mumkin. Bizni onlayn tarzda kuzatib borayotgan aziz tomoshabinlar, mana bugun 26 may kuni ko'rik festivalimizning
ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Endi siz e'tiboringizga ko'rik festivalda ishtirok etayotgan teatrlarning 3 ta spektaklini namoyish etamiz. O'zbek milliy akademik drama teatri O'zgalar dardi spektakli bilan. Andijon viloyati musiqali drama teatri O'jarlar spektakli bilan. Surxondaryo viloyati musiqali drama teatri Muhabbatim qismatim spektakli bilan. Va 16:00 dan 17:00 ga qadar Zoom platformasi orqali namoyish etilgan spektakllarning muhokamalarga navbat beriladi. O'ylaymizki, siz azizlar ham muhokamada faol ishtirok etasiz. Barchangizga chinakam teatr bayrami muborak bo'lsin.